Mahallasiga kirib qoldik mana. Необычный такой mahalla ekan. Вроде uylarga o'xshayapti. Böyle mana. Bu uylarmi deymi hali? Ha? Uylarmi deyman a? San aytyapmanda. Bu вообще mazza-yu. Mana shunaqa otel yo'qmidi? Shunaqa otel yo'qmikin deyman. Mana shunaqa stilda-da. Ha, вообще. Необычный, zo'r joy ekan lekin. Shunaqami deyman. Ha, uy bu. Lekin zo'r ekan. Bu нормальный turadiganlarning uyi bu. Unaqa kambag'al emasda. Ko'rinib turibdi. Zo'r. Zo'r joy ekan. Tinch qara. 不动。 Tirik qarang hammasi. 可以了吧？OK OK，三根。 Bo'ldi, solurdik ana bu. Endi живой olganini ko'rdim. Mana qara. Ha, olyaptimi deyman. Torttirib, a? Torttirib olyapti. Tailandni anarog'i Patongi bozori bu. Такой. Центральный рынок dedim. Mana nima, mana shumi krevetkalardi? Krevetka shumi deymi? To'la ekan, hozir. Qoni chetda ekan. Mana qisqichbaqa mana. Hidi shunaqa appetitni ishtaha ochib ketyapti. Mana shu to'zni yuborgim kelyapti. Ko'rmasdan turib. Полный baliqlar manada. Hamma, ha, anaqa. Bu yerda ko'proq o'sha baliqlar, suv anuvlari, mahsulotlari и mevali ekan. Mana bu suvdan chiqib ketsa oldingizdan qo'rqib ketsangiz kerak, cho'milayotganda. Yeyish yo'q tursin, odam Просто ko'rishni o'zi oldin. qo'rqadi. Qani? Mana mana qarang. Mana bunisini qarang. Shoxini. Olib yuribdi qarang. Solib, bemalol tanla. Ha, nimasi bor buni yeydigan? Bilchillay yotibdi. O'shani bilchillay yotibdi. Bo'shanmasda bu qanaqadir. Ha, shilimshiq qanaqadir. Shoxini tortib ko'ringchi. Qimirlaydimi? To'xtang, rasmga olib qo'y. Qarang. Bo'ldi. Zo'r. Ha, qisqichbaqa. Krevetkalar. Bu baliqmi deyman man? Qanaqa baliq ekan bu? Marinka. Marinka. Yo'q. Yo'q, Marinka deb turmoqchi. Shunga hayron. Ha, boshini chiqarib. Ana yo'q ekan. Ushlab turingchi, ushlab turing. Qochib ketdi. Shoxidan ushlaydim, qochib ketdi. Bir xilda rangi boshqa. Короче, nima qimillasa shuni yer ekanda. Shu, shu. Ham kallalarni alohida. So'mmi, akula emasmi? Akulani. Akulaga o'xshadi-da, qanaqa? Akula ekan. Akula? Mayda mayda akulalar. Mayda akula. น้ำตาลทรายโลนึง Розовый tuxumlar, ha? Bu yerda selyotka yo'qmi deyman. Mevalar ko'raylik. Ha, qanchadan? Укроп tashish bormidi? Yaxshi hidlar keldi вроде. Mana o'zimizni Zeninni. Janna bor ekan. Yo, nimalar bor ko'raylik. Cho'ti chiroyli somsaga o'xshamayapti bugun. Man bodringmi shunda nima bu? Bodringmi? Bodring, bodring bildim, tushundim. Bodring Evet, deyapti. evet. Bodring deganida. Mana bu kapustami? Ha? Namcha kichkina. Priprava bordi, satdi. Mana tamom o'tlarini ham bergan, so'radi. Ha. Bu yerda Zo'r pishgan bo'ladi. Zo'r pishgan bo'ladi. Mana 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 ana. Bu yerda afg'on magazin. Bilmadim. Narxi bu yerda lekin yozmaydi-da bozorda. Anti yozib qo'ygan. Bu yozibdi mana bir xillarini narxini. Mana bu 20 bat ekan. 20 bat degani 8 mingmi shunda? Shuda. Mana qarang. 80 batmimish? Qot qot pomidorli yo'q bu yerda. Mayli, nomi. Yerda o'smaydimi deyman. O'smaydimi deyman-da, dadam. Ha, yo'q, bu 80 emas, 20 bat ekan. 8 mingga qimmatda bu. 4 ta dona kichkina mayda. Mana mana bunaqalari bor ekan. Xom pishganga o'xshagan. Qo'rib yeyishga zo'r ekan. A? Yarim noralar, jo'xorilar, nora. Nori zo'r. Bo'lyapti. Bechora endi hosil chiqyapti. Ha. 20 bat ekan. Hello, everyone. Namaste, mango pineapple. Mango, ma, delicious mango. Nimani? Raguta ekan. Kilosi 150 yevro. Nima bu? Uzumni qarang. 20 mingdan kichkinagina. So'mko'kmi? Mango. Маленький mango. Bu yoqda gullami deyman, ha? Bu yoqda gulli ekan. Turshaklarmi deyman. Chaqchiq. Mana chaqchiq bizani. Mana bu yong'oq o'zimizda ham bor lekin. Mana shu turish 80 ming ekan. Bu уже anu элитный joylarida bular уже. Элитный joylarda bular. Pastga ham tosh. Toshga o'xshatib qo'ygan a? Tosh shunaqa sirli qo'yishgan. Bitta chetda turgan rasmga olib qo'yaman. Bu yoqdan aql. Ichida rasm. Ichiga kirib tushyaptim. Ya, qizlar tushadigan joyi, сердечко. Nima, amma joyi yo'q rostdan. Bayklar oldidan o'tib ketayotdi-ku. Mana shu yerda joy turuvdi. Ha, o'sha yerda bu. Mana shu yerdan ko'rsa bo'lar ekanda. Отдельно, да? Mana bular уже реальный restoranlarda bular. Chuchvora bor ekan 220. Ha? Pelmen. Ha. Non berdi. Non yo'q. Ha. Skorpion bor ekan. Quroli mana. Endi bu suvenir katta odamni Ha. rasm qiyin qiyin. Shu shunaqa o'xshatdi, rostaganga o'xshatdi bu. Yozib qo'yganda tegdi nimaligini. Ustidan aniq qilib qo'ygan, gellikdi mana chiroyli qilib hid beradi. No fotoda yozib qo'yibdi oyotim.